assalomu alaykum, islom ustuz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli aka ukalar, mana bugun xudo xohlasa yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Bu darvozamizni izboskan tumaniga olib kelib o'rnashtirdik. Kimga shunaqangi darvozalar qiziq bo'ladigan bo'lsa ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Islom ustoz, sizlarning xizmatlaringda. O'zbekiston bo'ylab xizmatlarimiz bor. Sizlardan iltimos qilamiz, kanalimiz yangi bo'lganlar kanalimizga obuna bo'lib darvozalarimizni kuzatib boringlar. Bundan keyingi videolarimizni ham darvozalarimizni ham birinchi bo'lib kuzatib borasizlar. Xudo xohlasa darvozamizni holatini ko'rib turasizlar. Bu darvozamizni dizayni ikki arkali vibrali darvoza deydi. Holatini ko'rib turasizlar, juda ham ideal holatda chiqdi. Hurmatli aka ukalar, bu darvozamizni razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 3.30, bo'yiga 3.60, 1 kvadrat metri 900 ming so'mdan. Hurmatli aka ukalar, bu darvozamizni vibra holatlarini ham ko'rib turasizlar, o'zi vibra qo'yilgan. Kvadrat metri 900 ming so'mdan chiqadi shu holati. Kraskalari mukraspal matvi kraska bo'ldi. Endi materialni bir qator sizlarga tushuntirib qo'yadigan bo'lsak, chetlari o'lik shivillari bo'ldi, choklarni ham yopib berganmiz. Ko'rib tursizlar, mana darvozamizni 6x4 1.5 stena, mana bu vibra deyiladi, hurmatli aka-ukalar. Agar mana shu vibra qo'yilmaydigan bo'lsa, kvadrat metri 830 ming so'mdan chiqadi bir kvadrati. Islarimiz 2 litr. Baholasi ko'rib tursizlar. Zamoklarimiz zubr zamok. Behijolat edi hozisi. Ko'rib tursizlar, darvozamizni vibralari juda ham ochgan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Mashina o'tadigan qismi ham o'lik shivillar bo'lgan. Tepasi 50 sm alohida ochilmaydigan promovi bor. Orqa qismini ham bir qator ko'rsatib qo'yaman. Ochib turing. Kraskasini ham ko'rasizlar, hurmatli aka-ukalar. Kalit yonboshdan chiqadi tog'a. Qayerda? Mana shunday qulplaymiza mana. Yana bitta qulplaymiz. Mana. Qulluq bo'lsin mana darvozalar, to'ylarga, yaxshi kunlarga xizmat qilsin tog'a. Mana orqa holati ham juda ham chiroyli chiqdi, xudo xohlasa. Orqalari ozgina chang bo'lib qoldi darvozamiz. O'rtasi har doimgidek sentr zamok, bittada tepa past ochiladi. Mana ochilgan holatlarini ko'ringlar. Xudo xohlasa darvozamiz toshning ruvinga o'rnashdi. O'rnashgan holatini ham ko'rib qo'yasizlar, bitta baho berib. Mana ochilgan holati. Ay, kekular. Xudo xohlasa O'zbekiston bo'ylab xizmatlarimiz bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'rta sentr zamok har doimgidek bizni kuzatib boradiganlarga chotka qilib qo'yib beramiz darvozamizni. Kalitimiz bering tog'a. Kalitlar 3talik. Hurmatli aka-ukalar, endi bu darvozamizni o'sh summasi 11 million 500 ming so'mga olib kelib o'rnatdik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Hamma yo'g'ini chotka qilib qilib beramiz, kraskalariga 5 yil garantiya beramiz aka-ukalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qo'llab-quvvatlab bitta like bosib qo'yasizlar.